Microsoft Access dasturida cedveller yaratır. Siz oldingi derslerimizde cedvel yaratıştı. Mesela Excel, Microsoft Excel dasturu da görüyorsunuz. Mesela cedvelde bana bu kurun işlemcisini görüyorsunuz. Mesela tartı rakamı, familiyası, ismi, otasının ismi, tutuluyen senesi, manzili, telefon rakamı, rasmı mesela. Şu kurun işlemci cedvellerini görüyorsunuz. Yok ki Word'da mesela tartı rakamı, otasının ismi, tug'ilgan sanasini, manzili, telefon raqami, shu ko'rinishdagi jadvallarni ko'rganmiz. Endi bugungi darsimizda Microsoft Access dasturida masalan jadvallarni yaratish bir qancha imkoniyatlarni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga Microsoft Access kerak bo'ladi. Demak, Microsoft Access'ga kiramiz hozir. Access. Yangi jadval yaratish uchun novaya baza danlih tanlaymiz. Bu yerdan yaratgan turgan o'sha bazamiz nomini yozamiz. Masalan, mana sazab tugmasini chertamiz. Yuqorida menyular satri, elementlar paneli, ishchi oyna va obyektlar bilan ishlovchi oynani ko'rishimiz mumkin. Shu oynalarni ko'rishimiz mumkin. Demak, jadval hosil qilishimiz uchun rejim menyusiga kiramiz. Konstruktor bo'limiga tushamiz bu yerdan. Jadvalimizga shu nom beramiz. Tablisamizga nom beramiz masalan. Tablalar haqida edik. Haqida. Okay. Birinchi sütunlarda nomlari bilan ularni tiplarini kiritib olamiz. Masalan, birinchi masalan, sütunlarni masalan, tartib raqami, familiyasi, ismi, otasining ismi, tug'ilgan sanasi, manzili, telefon raqami, rasmi shularni kiritib olamiz birinchi. Masalan, birinchisi tartib raqami. Tartib raqami. Chiqib turishi mumkin bu. O'zi avtomatik 1, 2, 3, 4 qo'yib ketadi. Ikkinchisi familiyasi. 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 Bu tekstda turishi mumkin. Endi uni razmerini 20 qilib berib qo'yamiz. 20. Familiyasi. Keyingisi ismi. Bu ham bitta tekstovoy bo'la qolsin. Buni razmeri uni ham 20 bo'lsin. Otasining ismi. Otasining ismi. Otasining ham tekstovoy bo'la qolsin. Uni ham 20 bo'lsin. Otasining ismi, tug'ilgan sanasi, manzili, telefon raqami, rasmi. Otasining ismi bo'ldi, tug'ilgan sanasi. Tug'ilgan sanasi. Tug'ilgan sanasi. Data время. Endi format polya degan joydan endi mana kratki format datani tanlab qo'yamiz. Tug'ilgan sanasi. Keyingisi manzili. Telefon raqami rasmi. Manzili. Manzili. Yo'q, tekstda bo'lib turadi. 20 yozamiz.
Manzilim. Manzilim oldu. Telefon rakamı. Telefon rakamı. Telefon rakamı. Tekst rakamı. Rasmı. Kengiz. Rasmı mı? Tekst olmaz. Poli abekte olay buna. Demek rasmı yan oldu. Şimdi rejimden. Rejim tabisi gibi otanız. Demek sahrani kulağınız. Da. Bana kuruturuzsuz. Tatil rakamı, familiyası, ismi, otasının ismi, tuğuyen sanası, manzili, telefon rakamı, rasmı. Şu cadvalını kurutursuz. Demek, bunlarla kırıp işte boşluğumuz, familiyası mesela. Şimdi Abdülhamit'ten boşluğum, Abdülhamit Faizullu. Yani. İsmi Fayzullah. Fayzullah. Otasının ismi Akmaco. Ona doğru gen sanası 27 15 1993. Manzele Kokon. Kulten şahar. Telefon rakamı. Rasmını kim koyarız? Keyincisi. Abdazı. Olmaz. Ali Tohra Ali Oğla. Parhona. Evet. Yani. Aynen. Tohra Ali Oğla. Tohra Ali Oğla. Tohra Ali Oğla. Tohra Ali Oğla. Demek Farona. Farona. Telefon rakamı. 693 97 97. Rasmını kim koyarız? Keyincisi. Vazihov İslam Anvarcan oğlu. Farona. Telefondan verin. Demek. İslam. Anlayacağım oğlan. Tuğulan günü 16, 09, 1995. Farvana. Telefon numara. Ne burası mı diye koyarız? Bilmiyorsun. Abiydi bana ha. Abiydi o.
Amin varaha. Amin. Amin. Telefon numaram oldu. Demek endi bu jadvalga mesela Abdullah Fayzullohning rasmini qo'yish uchun sichqonchani 10 tugmasini bosamiz. Istavit obyektga kiramiz. Bundan bitim image tanlaymiz. Okey. Bizda to'g'ridan to'g'ri paint ochib berdi. Vistavit tugmasini bosamiz. Vistavit is ekranimiz. Demak, rasmimizni qo'yadigan rasmimizni chaqirib olamiz. Visual disk. Rasm. Bu yerdan Abdullah Fayzullohni rasmini chaqirib olamiz. Va chiqib ketamiz. Demak, X qilib chiqib ketamiz. Keyin esa Abdaz Muhammad Alamni rasmini qo'yamiz. Yana u tugmani bosamiz. Vistavit obyekt. Bitim image. Vistavit. Stankis. Demak, Muhammad rasmini qo'yamiz. Yani X çıkıp gitmemiz. Kendisini yani rasmına koyarız. Vaziyatı Müslümanı. Style direct. Bitim image. Style. Style please. Keyingisi, obyektlarni ham rasmini qo'yamiz. Finish, okay. Start, okay. Mana demak, rasmlarda ham qo'yib bo'ldik mana. Demak, men hozir talabalar haqida bu jadvalni yaratib bo'ldim. Demak, men bunga qo'shimcha bu talabalarni ota-onalari haqida yangi tablisa yaratib oldim mana. Abdullah Fayzullohning ota-onasi haqida mana ma'lumotlar yozdim va telefon nomeri ota-onasini nomini, otasini nomini va qayerda ishlashlarigacha nima qildim. Endi bu talabalar haqidagi jadvalda ota-ona haqidagi bog'lashim kerak. Buning uchun bizga
Работа база данных, да, схема данных, экран у нас. Так, талабалар хакида, давай. Так, буларды талабалар хакида, да. Нәрсәгә чак ата-аналар хакида, мәгълүматларга ташлыйбыз. Талабалар хакида, жадвалны ата-аналар хакида, нәмәгә багылыйбыз. Тәртип рәкамына, тәртип рәкамына. Tartib raqami tartib raqamiga to'g'ri keldi. Demak, sazda tugmasini bosamiz va mana bog'landi. Demak, sahra qilamiz va zagreb chiqib ketamiz. Undan ham chiqib ketamiz. Ota-ona haqida gaplashib ketamiz va talaba haqida ma'lumot beramiz. Mana bizda plus tugmasi hosil bo'ldi mana. Bu birga bir bog'lanish deyiladi. Masalan, plusni bossak mana Abdullayev Fayzulloni ota onasi haqida ma'lumot paydo bo'ldi. Abdulaziz Muhammad Ali haqida ma'lumotni bilishimiz uchun yana plus tugmasini yozamiz. Mana Abdulaziz Muhammad Ali Qahramon o'g'li ekan. Otasi tadbirkor, onasi uy bekasi, telefon nomerlari. Vaziyat Osmonovga mana turibdi. Farg'ona qayerda yashashi, keyin esa Abdulaziz haqida ma'lumot olishimiz uchun yana shu plus tugmasini yozsak mana hosil bo'lyapti. Yana shunga o'xshagan masalan tablisalarni yaratib ketib bir-biriga bog'lab ketilaveradi. Qolgan ma'lumotlarni keyingi darsda batafsil ko'rib o'tamiz.